oson amallar va azim ajrlar. Namozi bomdod va namozi asrni fazilati. Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam deydilar: "Yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layl va malaikatun bin-nahar va yajtami'una fi salati al-fajr wa salat al-'asr. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum 'ibadi fayaqulun taraknahum wa hum yusallun wa ataynahum wa hum yusallun." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Va bu hadisning xulosasi, ikki guruh malaikalar bor, mu'minni saqlamoq uchun hirosat qilishadi. Bir guruh kecha tomondan hirosat qiladi va bir guruh kunduz tomondan hirosat qiladi. Va bu ikki guruh namozi bomdodga va namozi asrga jam bo'lishadi. Malaikalarga kecha tomondan payra qilishadi to namozi bomdodgacha. Undan keyin bular osmonga chiqib ketishadi. Alloh taolo o'zi dono, lekin bu malaikalardan so'raykan: bandalarimni qanday qo'yib keldingizlar? Namoz o'qib o'tirgan vaqtga qo'yib keldik va namoz o'qib o'tirgan vaqtga oldilariga bordik. Va bu savoldan Alloh taolo malaikalarni oldiga bandalarni maqtaydi. Shu namoz o'qib o'tirgan bandalarni malaikalarni oldiga fazilatini ko'rsatlik uchun va bularni oliy sha'nlik uchun, o'sha uchun Alloh taolo malaikalardan so'raykan. Va shunga o'xshagan so'zni aytdilar sallallohu alayhi va sallam.